Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Talabamisiz? Aha. Mana o'qishlar boshlandi. Talabalar hozirgi kunda qanday go'sht mahsulotlarini iste'mol qilishadi? Nima? Go'sht, go'sht. Nima u? Shu mol go'shti, qo'y go'shti bo'ladi. Uni qanaqa narsa bilmayman-ku. Xo'p, mayli, nima iste'mol qilishadi? Xotlanch yeymiz deydilar, kursachilar bilan. Abetta oshxonadan o'zlar ovqat beradi, buxonka bilan yana tuxum pishirib beradi. O'sha kechga yana xotlanch. Kalbasa, sosiska mahsulotlarini bilasizmi? Kalbasam bilmam, sosiska bilmam. Sosiska yeymiz lekin. Unchalik asmasmiz aka. Tug'ilgan kunlar, bayramlar qilsak, bolalar bilan o'tirib sosiska qovuramiz. Zo'r bo'lar lekin. Kalbasa eshitganman lekin, kalbasa eshitganman qanaqa. Sosiskadan qalinroq bo'ladi deganda. Ne? To'g'rimi? To'g'ri. Rahmat. Charchadim.